Ketgim kelmayapti. Muallif Mahbuba Bahodir qizi. Ko'nglim sezgan edi-ya, shu tepalikka hech chiqqim kelmagandi. Mana endi hammani xavotirga qo'ydim. Har doimgidek dugonam Gulnora qo'ymadi. Yur, bug'doy pishibdi, saqich qilamiz. Butun qishloq kaftdek namoyon bo'ladigan, uyimizdan ham ko'rinib turadigan shu tepalikda juda katta bug'doyzor bor. Hozir ayni bug'doy pishgan payti. Bir dasta boshoqni kaftingiz orasiga solib ishqalasangiz, qizarib pishgan bug'doy donlari osongina ajraladi. Bir hovuchini og'zingizga solib chaynasangiz, yumshoq bug'doydan saqichga o'xshagan ajoyib narsa paydo bo'ladi. Tepalikka chiqquncha nimagadir nafasim tiqilib qoldi. Gulnora bemalol chiqyapti. Kamiga tinmay gapga tutadi. O'zi zo'rg'a nafas olyapman. Shuning uchun savoliga bosh irg'ab qo'ya qoldim. Bir amallab bug'doyzorga kirib, bir chetidan endigina ikkita band boshoq uzganimni bilaman. Yonimdagi Gulnora "Qorovul!" deb qichqirib yubordi. Yuragim shuh etdi. Bir zumda xayolimdan nimalar o'tmadi. Axir uyimizdan shu balandlikka tikilsam, ahyon-ahyonda qorovul shekilli otliq o'tib qolardi. Nimagadir boshsiz chavandoz filmidagi boshsiz qahramonga o'xshatardim. Yuragimni qo'rquv bosardi. Hozir ham uzoqdan vahimali otliq ko'rindi. Qarasam, dugonam allaqachon juftakni rostlayapti. Men ham jon holatda oyog'imga kirgan tikanlarga qaramay pastga sho'ng'idim. 5-6 qadamdan keyin oyoqlarim o'zimga bo'ysunmay tezlashib ketdi. Yuragim go'yo og'zimga tiqilib qolganday. O'zimni to'xtataman desam to'xtata olmayman. Nafas olishim og'irlashib, hamma yoq chirpirak bo'lib aylanadi. Qolganini eslolmayman. Ko'zimni ochsam boshimda ko'z yoshi tinmayotgan onam, oyog'imni uqalayotgan otam. Meni ustim nimagadir jiqqa ho'l. Tepalikni pastidagi soy bo'yida yotibman. Yonginamda Gulnora qichqiradi. Ko'zini ochdi, ko'zini ochdi. Onam doz solib o'zini ustimga yotdi. Tog'day qizim-a, jonim bolam, nima bo'ldi? Qo'rqitma bolam, deb yuzlarimni siladi. Kafti muzdek. Otam oyog'imni uqalashdan to'xtab, "O'zingga shukr. Shukr bolam, yaxshimisan?" dedi. So'ng peshonamni, qo'llarimni ushlab, "Yura olasanmi yoki ko'tarib olaymi?" dedi. "Yo'q, yura olaman" deb turishga chog'landim. Nimagadir boshim aylanib, quskim keldi. Ko'ksimda bir qush qamalib qolgandek, o'zimni behuzur sezdim. Dadam bechora dast ko'tarib oldi. Uyat bo'ldi. 8-sinfni bitirgan katta qiz ko'chada otasi ko'tarib ketyapti. Otamni yelkasiga yuzimni yashirdim. Dadam bechora toshli soy bo'yidan oyog'i toyib meni ko'tarib ketyapti. Yuzlari qizarib ketgan, qisqa nafas oladi. O'sha kuni anchagacha o'zimga kela olmadim. Nimadir avvalgidek emas. Yuragimni notekis urishi o'zimga eshitiladi. Xuddi ko'ksimda nimadir tiqilib qolgandek. Qani o'qchib chiqarib tashlasam. Ishtaham ham yo'q. Dadam dam-badam bilagimni ushlab, qo'l soatiga qarab turadi. Aftidan tomir urishimni tekshiradi. So'ng xo'rsinib ichkari uyga kiradi. Dadam o'zimizning Zarkentdagi qishloq vrachlik punktida kattalar uchun ham, bolalar uchun ham bitta shifokor. Onam dorixonada ishlaydi. Oilada men va 4-sinfda o'qiydigan ukam. Bo'ldi. 4 kishimiz. Dugonalarimning oilasida kamida 5 tadan bola. Nimagadir biz kamchilikmiz. Erta tong ko'zimni ochsam, otam boshimda ekan. "Tur, onam, Toshkentga borib kelamiz. Bir kabob olib beray senga" dedi. Keyin yana qo'l soatiga qarab tomir urishimni sanay boshladi. Ona va ukam allaqachon otlanishibdi. Men ham holsizgina kiyindim. Otam gaz 31 mashinamizni boshqarib ketyapti-yu, dam-badam peshonasiga tegay deb turgan oynadan menga ko'z tashlaydi. "Dilfuz, ko'ngling aynisa ayt bolam, to'xtaymiz" deydi. Onam old o'rindiqda chakkasini mashina oynasiga tirab hayot surib ketyapti. Ukam otam o'tirgan o'rindiqning orqasiga mahkam yopishib, tinimsiz savol beradi. Nimagadir ko'nglim behuzur bo'lyapti. Darvozasiga kardiologiya deb yozilgan shifoxonaga kirib keldik.
Koridorda oq xolatli bir kishi dadam bilan quchoqlashib ko'rishdi. Ovozidan tanib qoldim. Har yil yozda Zarkentga uyimizga keladigan Hamid amaki ekan. Ko'ksimga, oyog'imga qandaydir ko'k qizil tugmali apparatlar qo'ygan hamshira juda chiroyli va shirin so'z ekan. Nimagadir dadam do'stini xonasidan xomush chiqdi. Rangi ham qorayib ketgandek. Dastro'molini olish esiga ham kelmay, peshonasidagi terlarini kafti bilan sidiradi. Yemekxonaga kirganimizda ham otam o'zini quvnoq ko'rsatishga harakat qilardi. Kabob solingan tarelkadan kabob olib har birimizga qo'yib, yeganda shashlik, tarqalar g'ashlik. Qani oldik deb meni tarelkamdagi kaboblarni o'zi sanchiqi bilan bo'laklarga bo'lib berardi. Otam yo'ldan dorixonaga kirib, bir yelim paketda to'la dori ko'tarib chiqdi. Shpritslar ko'rinib turgan qopchiqni rangi quv o'chgan ukam nari surib qo'ydi. Meni esa xayollarim tinchlik bermasdi. Demak, kasalim jiddiy. Ha, agar kasalim jiddiy bo'lmaganda otam shahardan shuncha dorixonaga kirib chiqmay, oyim ishlaydigan dorixonadan olardi-ku dorilarni. Nimagadir tushkunlikka tushib, yana havo yetmaydigan bo'ldi-yu, mashina oynasini ochdim. Issiq havo yuzimga urilib battar ko'nglimni behuzur qildi. Sezib turibman, otajonim har bir harakatimni xavotir bilan kuzatyapti. Onam ham siniq nigohi bilan ko'zimga termuladi. Dadam rang-ur o'yimga qarab, "Onam, mashinani to'xtataymi?" dedi. Boshim bilan yo'q ishorasini qildim. Keyin yosh shuurimga otam va onamni qiynab qo'ydim. Ular kasal bo'lib qolsa nima qilaman deb o'yladim. Parkentimiz qanday yaxshi. Darrov salqin havo yuzimga urilib, tetiklashgandek bo'ldim. Dorilar 3 kunda o'z ta'sirini sezdirdi shekilli, ancha yaxshi bo'lib qoldim. Otam o'zi osma ukollarimni qildi. Qo'ni-qo'shnilarimizga bemalol igna sanchadigan otam menga kelganda qo'llari sezilar-sezilmas titraydi va xuddi o'ziga sanchayotgandek yuzlarini burishtiradi. Oradan 5-6 oy o'tib, yana shahardagi doktorga borib, ko'rikdan o'tib keldik. Hozir ancha yaxshiman. Lekin ota-onamning xavotiri hamon tarqamagandek. Tavba, men yaxshi yuribman-ku. Nihoyat 9-sinfni ham tamomladik. Qizil, ya'ni imtiyozli shahodatnoma oldim. Otam peshonamdan o'pib, onam bag'riga bosib tabrikladi. Endi sinfdoshlarim bilan xayrlashib, hammamiz maktab bag'ridan uchirma bo'lib, akademik litsey yoki kasb-hunar kollejlariga tarqalamiz. Men o'qituvchi bo'lgim keladi. Bolalarga dars bersam, axir sinfimizda eng a'lochisi o'zim edim. Boshlang'ichda o'qitgan ustozimga hamisha yordam berardim. Kichik sinflarni tadbirlarga ham tayyorlardim. Pedagogika kolleji uyimizdan ancha olisda ekan. Ota-onamni bir amallab ko'ndirdim. Kollejda ham tashkilotchiligimni qo'ymadim. Tadbirlarda boshlovchilik qilar, tanlovlarda birinchilikni hech kimga bermasdim. Hash-pash deguncha 3 yil ham o'tib ketibdi. Mana, bitiruv imtihonlarining oxirgisini ham topshirib oldim. Endi kollejni ham imtiyozli diplomini olaman. Bekatga qarab ketyapman-u, anchadan beri bezovta qilmagan yuragim o'zini borligini bildirmasdan lip-lip etib qo'yadi. Kun issiqligigadir balki. Otam har safar sumkamda turishi kerak bo'lgan dorilarimni solgan-solmaganini so'rab, keyin o'qishga kuzatardi. Shoshib sumkamni ochsam, nitroglitserin, erinit bilan validol turibdi. Oyog'im chalkashib suv ichkim keldi. Atrofda sotarmikin deb u yoq bu yoqqa alanglasam, kollejdan chiqqanimda soyadek ergashib kelayotgan begona yigit hamon ortimdan izma-iz kelyapti. Shu o'tib keta qolsin, yo'l berib chetga o'tsam, qarshimda tikilib turibdi. Tavba, g'alatimi bu? O'zim mazam bo'lmay turganda. Yuragim endi betartib urishni boshladi. Osmon to'la havo, menga esa havo yetmayapti. Bir mahal ko'zimni ochsam, ust boshim ho'l. Bekat o'rindig'iga suyanib o'tiribman. Haligi yigit: "Insofinglar bormi? Iltimos ketinglar, unga havo kerak", deb baqirib, ikki ko'zi to'plangan odamlarga qo'lidagi karton bilan meni yelpishni boshladi. Birdan qichqirib yubordi: "Ey Allohga shukr, ko'zingizni ochibsiz-ku, yaxshimisiz? Odamni qo'rqitib yubordingiz-ku." Deyishi hamon otajonim yetib kelib, bag'riga bosib, ho'l sochlarim peshonamdan o'pdi. "Bolam,
"Jonim qizim, onam" derdi. Biroz holsiz bo'lsam ham bizga tikilib turgan odamlardan xijolat bo'lib, "Dadajon, ketaylik" dedim. Otam darrov meni suyab mashinaga o'tirishga yordam berdi. Ulov endi qo'zg'alayotgan edi, boyagi yigit yugurib kelib, kichkinagina sumkachamni dadamga uzatdi. Mana shu sumkadan dorilarni oluvdim. Keyin mana telefonlari, yaxshiyam kodi yo'q ekan, dedi. Otam shoshib pastga tushdi va u yigitni qattiq bag'riga bosib, "Rahmat o'g'lim, mendan qaytmasa Xudodan qaytsin", dedi ovozi titrab. Mashina yeldek uchib borar, uzoqdan Parkent tog'lari ko'rindi. Derazadan kirgan shamol ho'l sochlarimga xush yoqardi. Nimagadir ko'zimni yumsam, boyagi yigit ko'z o'ngimda gavdalanardi. Dadam yana muolajamni boshladilar. 1-2 kun o'tib o'zimni biroz tetiklashgandek his qildim. Yaxshi bo'ldi. Endi diplom topshirish marosimiga boraman. Nazarimda oyim ham dadam ham meni uydan chiqargilari yo'q. O'zimni sog'lom ko'rsatishga tirishib, uy ishlarida ham chaqqonlik bilan harakat qilar, ammo biroz tin olsam, yuragimni betartib urishini his qilib turardim. Kollejga kirib borsam, dugonalarim bizning kursda faqat qizlar tahsil olardi. Hammasi faollar zaliga joylashib bo'lishgan ekan. Sekin borib ularga qo'shildim. Tavba. O'rtoqlarimni soch turmaklari-yu, pardoz andozini ko'rib, shu narsalar meni yodimga kelmaganiga hayronman. Ruxsat tekkaniga xursand bo'lib formada yugurib kelaveribman. Nimagadir qizlar yangi libos kiysa yo go'zallik saloniga borsa nigohlari ham o'zgaradi. Qandaydir o'ziga ishonchmi, mag'rurliknimi aks ettiradi. Hozir ham doim mendan ko'chirib yuratgan kursdoshlarim ust boshimga quruqqina tikilib, nomiga so'rashib qo'yishgandek tuyuldi. Boshlovchi qiz hammadan avval meni ism-sharifimni e'lon qildi. Kollej direktori iliq tilaklar bildirib, imtiyozli diplomimni topshirdi. Shuningdek, faxriy yorliq ham berdi. Sahnada turibman-u, quvonchdan yuragim qiniga sig'maydi. Shu turishda faqat "O'zing sharmanda qilma" deb pichirlayman. Bir amallab joyimga o'tirdim. Sumkamdan suv olib ichayotib uyalib ketdim. O'rtoqlarimni havas to'la nigohlari hamon menga qadalgandi. Ustozlarimning qaysi oliygohga topshirayotganim haqidagi savollarga javob bera olmadim. To'g'risini aytsam, ota-onam meni uzoqqa o'qishga yuborishlariga ko'zim yetmayapti. Yozni ilk oyi boshlangani uchunmi atrof jazirama issiq. Tezroq uyga yetib olishim kerak. Ota-onam xavotir olishadi. Shu xayollar bilan bekatga yaqinlashgan ham edimki, ortimdan tanish ovoz eshitildi. "Iltimos, 1 daqiqa. Yaxshimisiz? Tuzalib qoldingizmi?" Bu o'sha menga yordam bergan yigit edi. "Assalomu alaykum. Shukr, yaxshi. Rahmat sizga", dedim qo'rqqina qilib. Keyin qadamimni tezlatdim. Sezib turibman, yigit ham tez-tez yurib kelyapti. Atrofdagilarga ham qaramay baland ovozda yurak ketib so'zlayverdi. "Dilfuza, meni ismim Sayfiddin. Sizni anchadan buyon kuzataman. Rosti, 1 hafta ko'rinmay qolganingizga xavotirdan jinni bo'lyozdim." Bekatga yaqinlashib to'xtab qoldim. Hayratlanib qarab turganimni sezgan yigit shosha-pisha gapida davom etdi. "Shu kollejda singlim o'qiydi. Uni o'qishga tashlab o'zim ishga o'tib ketaman. Sizni bir bor ko'rgan kunim, ishonasizmi? Mendan baxtli odam yo'q." Avtobusim kelib qoldi. Yigitga lom-lum demay avtobusga chiqib ketdim. Oliygohga kirish haqida qo'rqib-pisa uydagilarga og'iz ochdim. Kutganimdek dadam oyimga biroz qarab olib, "Bolam, hozir muhimi sog'liq. Ozgina o'zingni tiklab olsang, o'qish qochmaydi", dedi. "Dada, men yaxshiman. Iltimos, 1 marta urinib, o'zimni sinab ko'ray", dedim. Dadam ko'zlarini olib qochdi. Ko'nglim g'ash bo'ldi. Xonamga kirdim. Telefonimga notanish raqamdan xabar kelibdi. Shoshib ochdim. "Dilfuza, aybga buyurmang. Raqamingizni singlim topib berdi. Izlagan imkon topar ekan. Men sizni yaxshi ko'raman. Sayfiddin." Men sizni yaxshi ko'raman. Vujudimda yengil titroq tuydim. O'zi bir necha kundan buyon o'sha kungi suhbat bot-bot yodimga tushib, yigitni iltijoli nigohi ko'z o'ngimda gavdalanar, o'ylarimni atrofimdagi uydagilarim o'qib olishdan shosha-pisha xayollarimni quvardim. Hozir ham xuddi birov kuzatib turgandek telefonimni yostig'im tagiga yashirdim.
Yoz oylari issiq bo'lgani uchun salqinda barcha ishlarimni bitirib olib, nimqorong'u xonamga kirib kitob varaqlayman. O'sha tanish bo'lib qolgan raqamdan kunda-kunora xabar kelib qoladi. Tavba, xabarni ochgunimcha hayajonlanadigan bo'libman. Bugun xabarda iltimos, biron narsa yozing, o'zi boshqa raqamga xabar yubormayapmanmi deb o'ylay boshladim, deya yozilgandi. Shuncha kundan beri biror marta javob yozmasam ham ushbu xabarlarni intiq kutayotganimni sezib qoldim. Nimagadir bu mujdalar to'xtab qolishni istamasdim. Beixtiyor telefonimni qo'limga oldim-u, barmoqlarim titrab, "Assalomu alaykum" deb yozdim. O'sha kuni jur'at qilib javob yozganimdan keyin darrov qo'ng'iroq bo'ldi. Dovdirab qoldim. Telefonga javob berishga ham, javob bermaslikka ham hayronman. Faqat qo'limni titrog'ini yuragimga his qilaman. Ko'zimni chirt yumib yashil tugmani bosdim. "Allo, Dilfuza, yaxshimisiz? Xayriyat, go'shakni ko'tardingiz. Iltimos, gapiring, yaxshimisiz? Mendan xafa emasmisiz? Nima qilay? Yurakka buyruq berib bo'lmas ekan." Shunday deb biroz jim bo'ldi. Men ham jimman, keyin yana davom etdi. "Sizni bezovta qilsam ham, hech bo'lmasa shu telefon orqali suhbatlashib turaylik, iltimos. Mayli, siz so'zlamasangiz ham gapiraveraman. Muhimi borligingizni, meni tinglayotganingizni his qilib tursam bas." U gaplarini tugatar-tugatmas telefonni o'chirishga majbur bo'ldim. Chunki xonaga kimdir kirdi. Xayriyat, ukam ekan. Nimanidir qidirib topdi. Yana tezda chiqib ketdi. Nimagadir qaltirog'im bosilmayapti. Doktor hayajonlanish mumkin emas degan edi. Dori qutimdan sarg'ish valerianka olib ichdim. Suv ichyapman, tishlarim taqillab stakanga tegadi. Bo'ldi, ozgina o'tdi. Shukr. Shu kundan boshlab Sayfiddin har kuni tongda ajoyib tilaklar bitilgan xabar yozardi. Xabar so'ngida esa doim "sizni yaxshi ko'raman" degan jumlalar bo'lardi. Shuning uchunmi bilmayman, xabarni eng quyi qismidan o'qiyman. Keyin shomdan keyin xayrli tun tilash uchun qo'ng'iroq qiladi. Har doim bir xil vaqtda, soat 8:30 da. Men ham aynan shu vaqtga yaqinlashgan sari hayajonlanib, sekingina o'z xonamga kiraman. Endi suhbatlarimiz qovushib boryapti. Hatto u meni senlab gapirishi ham xush yoqadi. Sayfiddin oilada yolg'iz o'g'il ekan. Ikkita opasi va bitta singlisi. Onasi o'tgan yili vafot etgan ekan. Iztirobli hikoyasiga ko'ra, onasi uzoq dard chekibdi. Ikkita opasi turmushga chiqib ketgan, singlisi otasi bilan yasharkan. O'zi restoranda oshpaz ekan. Ota kasb deydi. Ora-orada mendan ham u bu savollar so'rab turadi. Shu kunlarda juda ham tushkun ahvoldaligim uchunmi, nimagadir kecha dardimni to'kib soldim. Sog'lig'im tufayli o'qishga ruxsat berishmayotganini, hammasini gapirdim. Orada ko'z yosh ham qilib oldim. U meni tinglab turib iliq so'zlar bilan ovutardi. Hali sog'ayib ketishimni va albatta o'qishga kirishimni ishonch bilan aytardiki, ajabo, uni hayotbaxsh so'zlari qalbimga xush yoqardi. Sayfiddin bilan tanishganimizga yarim yildan oshiqroq vaqt o'tdi. Kecha bir marta uzoqdan bir-birimizni ko'rdik. Qo'ng'iroq qilganda dadam bilan doktorga ketayotganimizni aytgan edim. Kardiologiya markazi darvozasining oldiga ataylab orqa o'girib o'tirgan edi. Men mashinadan tushdim. Otam ulovni turargohga qo'yib kelgunicha shartta o'girildi. Bir-birimizga qo'l silkib termulib qoldik. Endi yaxshilab qaradim. Ro'paramda men uchun bir sirdoshdek, qalbimga kirib kelgan yaqin insonim ko'z uzmay jilmayib turardi. Otam yaqinlashishi bilan u sekin ortga o'girilib keta boshladi. Xayriyat, dadam hech narsani sezmadi. Doktor EKG qog'ozimni oldi-yu, chizg'ich bilan nimalarnidir o'lchadi. So'ng barmoqlarini stolga biroz urib, keyin gap boshladi. Tak, umuman olganda yomon emas. Lekin bugun holter qo'yib, sutkalik jarayonni ko'zdan kechirishimiz kerak. Aynan kunning qaysi paytida bezovtalik kuchli bo'layotganini aniqlash uchun. Shunday deb qog'oz qoralab gapirib boshladi. Hozir 3-qavatga chiqasizlar. Vazira opaga shu qog'ozni berasiz va kassaga to'lov qilasiz. Ertaga shu paytda uchrashamiz. Bugun shaharda qolasizlarmi? Dadam. Yo'q, Parkent uncha uzoq emas-ku, uyga boramiz. Ertaga qaytamiz dedi. Juda ham noqulay apparat ekan bu, holter deganlari.
Xuddi engashsam likoplastri ko'chib ketadigandek. Ko'ksim to'la sim. Kiyimim ham g'alati turibdi. Tag'inam yupqa shifon sharfimni olgan ekanman. Yelkam bo'ylab tashlab oldim. So'ng ko'ksimga birlashtirib bog'ladim. Darvozadan chiqsam Sayfiddin hamon turgan ekan. Dadam doktor bilan qolgan edi. Sekin nima qilib turibsiz degandek yog'indakan po'pisa qildim. U esa xavotirli nigohi bilan hammasi joyidami degandek qosh qoqdi. Men shosha-pisha ha deb bosh irg'adim va dadam kelyapti deya yelkam osha qo'lim bilan ishora qildim. Uyga borganimdan keyin undan xabar keldi. Dilfuza, hammasi joyidami? Iltimos, o'zingni ehtiyot qil. Sen menga hali ko'p keraksan. Juda ham keraksan. Seni yaxshi ko'raman. Ertasi kuni yana shifoxonaga bordik va har tugul og'irlik qilayotgan, bemalol uxlashimga qo'ymagan apparatni topshirdik. Bir kunlik yozilgan yurak faoliyatini kompyuter o'qir ekan, ancha kutib qoldik. Doktor uzundan uzun qog'ozdagi yozuvlarni sinchiklab ko'rdi. Chizg'ich bo'ylab o'lchab, orada nimalardir qorladi. Keyin ochkisini qo'lga olib dadamga yuzlandi. Katta o'zgarish yo'q. Balki hozir ichayotgan dorilar fonida bo'lishi ham mumkin. Nima bo'lganda ham kunlik dorilarni davom ettiraveramiz. Shu onda qayerdandir jur'at topib gapga aralashdim. Doktor, men necha yildan beri tinimsiz dori ichaman. Hech qachon to'xtatmaymanmi endi? Dadam menga hayratlanib boqib, keyin do'stini og'ziga tikildi. Hamid amaki biroz tin olib turib, menga qara qizim. Ko'rinib turibdi. Endi yosh bola emassan. Bu dorilar seni umrbod hamrohing. Qaysarlik yo beparvolik qilmay, vaqtida ichishing shart. Tasavvur qil, ko'ksingda bir ilon yashayapti. Biz shu ilonni dori berib uxlatib qo'yganmiz. U bosh ko'tarmasligi, mudom uyquda bo'lishi uchun sen asabiylashmasliging, hayajonlanmasliging va dorilaringni vaqtida ichishing shart, dedi va dadamga qarab, do'stim, xafa bo'lmaysan. Ba'zan bemorlarga shunaqa dehqonchasiga tushuntirishga majbur bo'lamiz. O'zini hayotini xavf ostiga qo'ymasligi va tartib bilan dorilarni ichishi uchun. Dadam bosh silkib uni gapini ma'qulladi. Uyga kelishim bilan to'lib turganim uchun Sayfiddinga dardimni to'kib soldim. Doktor aytgan ilon haqida gapirdim. U esa meni diqqat bilan tinglab, keyin qandaydir bosiqlik bilan va mehr bilan dedi. O'sha ko'ksingdagi ilonni o'zimni sevgim bilan quvib chiqaraman. Chunki meni muhabbatim undan kuchli. Qalbimda qandaydir xushbaxtlikni his etdim. Birinchi qism tugadi. Keyingi qismlardan ham boxabar bo'lish uchun obuna bo'lishni, kanal rivoji uchun like tugmasini bosishni unutmang. Tinglaganingiz uchun rahmat. Ketgim kelmayapti. Muallif Mahbuba Bahodir qizi. Ikkinchi qism. Kech kuzda undan sovchi keldi. Shom payti hovlidagi xazonlarni supurib, ukam bilan endi qoplarga joylamoqchi bo'lib turgandik. Eshik ohista taqilladi. Jasur qo'lida ochib turgan qopini tashlab yugurib ketdi. Keyin ikkita ayol bilan boshlashib kirdi. Bu ayollarni avval ko'rmagan edim. Ukamga savol nazari bilan qaradim. U yelka qisdi. Keyin qo'limni yuvishga ham ulgurmay ularni istiqboliga yurdim. Ayollarni yoshi kattarog'i bag'riga bosib, yelkamga ozg'in qo'llari bilan qattiq-qattiq qoqib qo'ydi. O'rta yoshligi bosh oyoq qarab oldi-da, "Dilfuza sizmisiz? Oyingiz uydami?" dedi. Nimanidir tushungandek bo'ldim. Ukamga dorixonaga chiqib oyimni chaqirib kelishini shivirlab aytdim. Ularni mehmonxonaga kirgizdim. O'sha paytdagi ahvolim o'zimga ayon. Xuddi oyog'im jonsizday. Yuragim esa shunchalik tez urardiki, kun salqin bo'lishiga qaramay terlab ketdim. Xayriyat, oyim tez kirib qoldi. Choy damlashni buyurib, qo'llarini yuvib mehmonxonaga kirdi. Choyni ukamdan berib yubordim. Jasur ham odamni uyaltirib hovlida turib baqiradi. "Opa, piyola bermabsiz-ku", deb. Xayolim qursin. Darrov mehmonlarga tutiladigan 4 ta piyolani bir sidra chaydim-u, norozi tikilib turgan ukamga tutqazdim. Qiziqish ustunlik qilib mehmonxonaga yondosh xonaga kirdim. Unga orqa eshikdan kiriladi. O'rtadagi kontramarka pechkaning ikki tomoni ochiqligi uchun ularning suhbati aniq-tiniq eshitilib turibdi. Oyim past ovozda: "Bilmasam,
Qizimiz hali yosh. Uning so'zini aftidan ayollarning kattasi bo'ldi. Singlim, qiz bolani bozori bir qiziydi. 19 yosh ayni vaqti. Ajab emas taqdir bo'lib. Shularni vaqtini ko'rsak. Singlim sho'rlik yolg'izgina o'g'lini to'yini ko'rmadi. Umri qisqa ekan. Ammo bolalarga yaxshi tarbiya bergan ekan. Ko'zingga tik boqmaydi. Otasini chizgan chizig'idan chiqmaydi. Keyin she'riga davom etdi. Akam bolalarni biroz qattiqqo'llik bilan o'stirdilar. Lekin shukr, yomon chiqmadi. Qizlari ham tinib tinchib ketdi. Oyimni horg'in xo'rsingani eshitildi. Keyin past ovozda "Qayerda turamiz dedinglar?" dedi. Ayollar barabar "Tuman markazida" deyishdi. Keyin yoshi kattasi shekilli Sayfiddin ham shu o'zimizning restoranda shef povur dedi. Uning ismini eshitib vujudimga yengil titroqni tuydim. Ayollarni kuzatib kirgan oyim avvalgidan ham o'ychan bo'lib qoldi. Menga nimadir deydimi desam, indamay xonasiga kirib ketdi. Demak, ishga qaytib bormoqchi emas. Indamay borib mehmonxonaning stolini yig'a boshladim. Burdalangan nonlarni paketga solyapsam, oyim kirib qoldi. Qarasam, ko'zlari qizarib ketgan, yig'lagan shekilli. Xona to'ridagi divanga horg'in o'tirdi. Nimagadir yuzlariga qarashga ortiq botin olmadim. Sekin choynak piyolalarni olib qo'zg'aldim. Onam menga indamay tikilib o'tiribdi. Eshikdan chiqishim hamon ularni yig'i aralash ojiz ovozni eshitdim. Endi qandoq qilaman-a? Yuragim g'ash bo'ldi. Xonamga kirib telefonimni qo'limga olsam, ketma-ket bir necha xabar kelibdi. Xolam bilan ammam uylaringizga kirib ketishdi. Ortlardan kiray dedim, u zo'rg'a o'zimni bosdim. Kirsam qo'lingizdan bir piyola choy icharmidim? Mayli, yana ozgina sabr qilsam, choy ham gapmi? Bu qo'llardan qo'ling o'rgilsin lag'monam yeymiz. Negadir otam ishdan erta qaytibdi. Har kuni ish vaqti tugasa ham yarim kechagacha bemorlarni qabul qilardi. Tavba, meni hozir uzatib yuborishayotgandik. Ikkalalari buncha xafa bo'lishmasa, yoki qiz uzatganda hamma shunaqa ma'yus bo'larmikin? Unday desam, Gulnora dugonamni to'yi o'tguncha mashhura xola hali bozorga, hali tikuvchiga qatnab, oyimga og'zini to'ldirib maqtanib o'tirardi-ku. O'sha payti sezardim. Onam unga havas bilan tikilib qolardi. Endi bo'lsa g'amga botib o'tiribdi. Yarim kechasi bo'lsa ham ota-onam oldi yopiq ayvonda jimgina o'tirishibdi. Choy damlatishdi. Ammo bir xo'plam ham ichishmadi. Qiya ochiq oynadan dadamning ovozi eshitildi. Aytmadingmi? Nima deb aytaman? Baribir aytish kerak. Kasalligini eshitsa balki o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketishi ham mumkin. Otam chuqur xo'rsindi. Men hammasini endi tushundim. Demak, men turmush qurolmas ekanman-da. Nega shu narsa xayolimga kelmagan ekan-a? Go'yo qo'limdagi sevimli qo'g'irchog'imni, qadrli narsamni birov yulib olgandek bo'shashib qoldim. Qalbim huvillab, ko'z yoshlarimga erk berdim. Sayfiddinning qo'ng'iroqlariga ham javob bermay qo'ydim. Xabarlarni o'qib ko'z yoshimni artaman, u hech narsa yozmayman. Menimcha otam mendagi o'zgarishni payqadi. O'zi bolaligimdan shu. Birov bilan urushsam ham, tobim bo'lmay qolsa ham eng avval dadam payqardi. 2 kun o'tib yana o'sha kuni kelgan ayollar kirib kelishdi. Yakshanba kuni bo'lgani uchun barcha uyda edi. Hammamiz o'tirib oldik. Bog'imizdan tergan olmalarimizni yashiklarga joylayotgandik. Oyim sovchilarni istiqboliga shoshdi. Dadam salomga alik olib, kelinglar deb shoshib o'z xonasiga kirib ketdi. Men ko'rishishni ham, ko'rishmaslikni ham bilmay turgan joyimda qotib qoldim. Keyin tavakkal borib ko'rishdim-u, tezda xonamga kirdim. Oyim bu safar menga choy damlashni aytmadi. Demak, o'zi javob berib yuboradi shekilli. Bo'ldimi? Endi tushlarimda kiygan har bir qizning orzusidagi o'sha oq ko'ylak menga armonmi? Bir umr uning yodi bilan o'tamanmi? Bu dunyoda omonatgina urib turgan yuragimni hovuchlab yashaymanmi? Loaqal sevgan kasbimga ham ega bo'lolmadim. 2 kundan buyon qalbimni tirnagan alamlar bir bo'lib, ko'z yoshimni tiya olmay qoldim. Shu payt yana undan xabar keldi. Dilfuza, bilaman, xabarlarimni o'qiyapsiz. Men hech narsani tushunmayapman. Nega jimsiz? Tashqarida mashinada o'tiribman-u, bir xayol hech tinchlik bermayapti.
Mendan xafa bo'lmang. Ichkariga kirib, otangiz bilan gaplashaman. Iltimos, xafa bo'lmang. Hayron bo'lib qoldim. Derazani qiya ochilgan pardasidan qarasam, u bizni hovlida turibdi. Jasur dadamni chaqirdi shekilli, otam tez-tez qadamlar bilan uni istiqboliga chiqdi. Keyin birdan to'xtab qoldi. So'ng qulochini keng yozib uni bag'riga bosib ko'rishdi. Boshlashib mehmonxonaga yondosh xonaga kirishdi. Xursand bo'lishni ham, xafa bo'lishni ham bilmayman. Yuzim lovullab yonadi. Qo'llarim yog'dek. Mehmonlarni kuzatib kirgan dadam o'ychan edi. Oyimni ham xayoli parishon. Yashga jelayotgan olmalarimiz joyida qoldi. Menimcha hech kimni qo'li ishga bormadi. Men esa telefonimga termulaman. Tavba. Hech bir xabar yo'q. Jim. Osmon ham ko'nglimdek tund. Ko'zga yomg'irni yaxshi ko'raman. Bahor yomg'iri gullab turgan daraxtlarni tarovatini olib ketadigandek. Kuzda esa chang qo'nib, rangi bilinmay ketgan barglar yomg'irdan so'ng yaltirab ketadi. Qayerdadir yomg'ir yog'di shekilli, dimog'imga yoqimli, muzdek nam tuproq hidi urildi. Kechki osh qildik. Dasturxonga Fotiha o'qilib, idishlarni yig'ib o'rnimdan qo'zg'aldim. Ayvonda qo'lim to'la idish, oyog'im bilan to'nkarilib qolgan kalishimni to'g'rilayotsam, otamni men haqimda gapirayotgani qulog'imga chalindi. Beixtiyor to'xtab qoldim. Onasi, Dilfuzani so'rayotgan yigit tanish ekan. O'zim ham shoshib qoldim ko'rib. Esingda bo'lsa yozda o'qishdan kelayotib, ko'chada mazasi qochganida bir bola yordam berib, meni chaqirgandi. Shu bola ekan. Oyim jim. Lekin yaxshi yigitga o'xshaydi. Qani endi bolamni sog'lig'i ko'tarsa-yu, qo'sh-qo'llab topshirardim. Hammasini aytdim. Uzoq davolanishi kerak desam, o'zim davolataman. Siz qanday qarasangiz shunday qarayman deb turibdi. Qaydam, onasi, qaydam. Oyim yana yig'ladi. Qo'lim qaltirab idishlarni tushirib yuboray deb oshxona tomonga qadam tashladim. Yana aynan 8:30 da u qo'ng'iroq qildi. Ikkimiz ham jim. Sassiz sadosiz gaplashyapmiz. Ohista gap boshladi. Dilfuza, agar qalbingdan zarray miqdorda bo'lsa joy olgan bo'lsam ham, menga ishonsang, oxirigacha kurashaman. To ota-onang roziligini olmaguncha harakat qilaman. Sen o'zing men bilan birga o'sha ko'ksingdagi ilonni yengishga rozimisan? Dedi. Uni gaplarini eshitib, hiqillab turibman. Yana yuragim notekis ura boshladi. Bo'g'zimni tutib turgan yig'ini birdan qo'yib yubordim. Aha, roziman. O'zim ham charchab ketdim. Tashqarida esa uzoq kutilgan yomg'ir sharros yog'a boshladi. Shu oy to'y. Oldinda qishli viqorli kunlar bo'lgani uchun ular tomon chilla kirmay o'tkazib olamiz deyishyapti. Ota-onam ko'nibdi. O'sha kuni oyim bilan gaplashib o'tirgan mashhura xola, Ozoda, Dilfuzaga olgan seplaringizni bir ko'rsatmaysizmi? To'yni bo'ladisi qiziqda, dedi. Men sekingina o'rnimdan turdim. Onam bechora kalonlanib, endi bozorga boramiz, dedi. Qo'shni xola bo'lsa ko'zni katta-katta qilib, voy tavba. Qizingni beshikka sol, sepini sandiqqa sol deyishadi-ku. Hech narsa yig'maganmisiz, dedi. Oyim yo'q deb boshini qimirlatdi. Onam sho'rlik faqat kasalimni o'ylab, qizimni uzataman deb orzu ham qilmagan shekilli. Oxirgi paytlarda juda parishon xotir. Tag'inam dadam hayotda kurashuvchi, doim hammaga dalda bo'ladigan odam. To'yni harakati bilan hali mebelga chopsa, hali oyimni bozorga olib ketadi. Orada xayol surib o'tirgan onamga, onasi, shukr, shu kunlarga yetkazganiga shukr. O'ylama, yaxshi narsalarni xayol qil. Hammasi yaxshi bo'ladi. Muhimi kuyov yaxshi bola, qizingni baxtli qiladi, deydi. Bir choynak choy damlasam ham peshonamdan o'pib duo qiladi. Keyin o'sha o'smirligimdagi odati, bilagimni ushlab qo'l soatiga termuladi. Yurak ritmimni kuzatib bo'lib, ikki ko'zini qisib qo'yib, menga jilmayib boqib turadi-da, ohista peshonamdan o'pib, onam, hammasi yaxshi, shukr, deydi. Hamisha otajonimning hammasi yaxshi, a'lo degan so'zlardan kuch olganman. Bugun nikohdan o'tish uchun ariza topshirdik.
Navbat ko'p ekan. Binoni hovlisida kutdik. Ichkarida odam ko'pligi uchunmi yolg'iz gaplashishni xohlab tashqarida turaveribmiz. Nihoyat hujjat ishlari bitdi. Parkent tuman markazidagi dadam bilan muzqaymoq yeydigan joyimizga keldik. Sovuqdan tishlarim taqillay boshladi. Ish qilib mazam qochib qolmasin-da. Ofitsiant yigit keldi. Unga qarab, bizga 2 ta marojniy desa bo'ladimi? Battar sovuq qotib ketgandek bo'ldim. Xayriyat, ofitsiant bola: "Aka, pirojniy olib kela qolay issiq kofe bilan. Faqat marojniy sotmayapmiz" dedi. U meni qunishib o'tirganimga endi ko'zi tushdimi jilmayib, "Mayli uka, olib kel" dedi-yu, keyin ko'zlarimga qarab, "Nima qilay? Yuragim alanga og'ushida-da" dedi. U bilan vaqt juda ham tez o'tadi. Bolalik xotiralarini maroq bilan eshitaman. Onasi haqida gapirishni yaxshi ko'radi. Men ham to'yimizni ko'rish nasib etmagan o'sha mushtipar ayolni ko'z oldimga keltiraman. Nimagadir gap orasida otam biroz qattiqqo'l, tartibni yaxshi ko'radigan odam deb qo'yadi. Uchrashuv payti shirinlik olib kelishni kanda qilmaydi. Sara shokoladlarni olib ochib yarmini bo'lib bermoqchi bo'lsam, "Sen yeyaver. Shirinlikka uncha xushim yo'q" deydi-yu, zavqlanib yeyishimni tomosha qilib o'tiradi. Hayot buncha go'zal bo'lmasa. Oxirgi paytlarda oyim charchab qoldimi, dadam muolaja qilishni boshlab yubordi. Kechqurun ham uyqu dori ichib uxladi. Otam kecha tashqari hovlilarni oqladi. Kun sovuqligiga qurishi biroz qiyin bo'ldi-yu, bugun qarasam oppoq, chiroyli bo'libdi. Bizda ajoyib odat bor. Kim to'y qilsa, paxta solar marosimi bo'ladi. Qarindosh, urug', qo'ni-qo'shni ayollar to'planib, kelinni sepib bo'lmish ko'rpa-ko'rpachilarga paxta solishadi. Hammasini qavib berishadi. Yana kim kelsa tog'ora qilib keladi. Mana bugun ham o'tirib, choynakda choyni damlab, oradan noz ne'matlardan olib, lovullagan baxmal o'rin ko'rpalarni chiroyli qilib qavib, so'ng taqvonga taxlab, o'z ishlaridan zavqlanib, taxtga havas bilan tikilib silab qo'yib, uy-uylarga tarqalishdi. Mehmonlarni kuzatib kirsak, oyimni qon bosimi oshibdi. Xolalarim qolib, yig'ib terishib ketishdi. Onam yotgan xonaga ko'k choy damlab kirdim. Keyin sekin oyoq tomirlariga o'tirdim. Mehribonim biroz turib ko'zlarini ochib, menga qarab o'rnidan turib o'tirdi. "Oyijon, yaxshimisiz?" dedim. Onam "Kel" deb bag'riga chorladi. Qattiq bag'riga bosib, sochlarimni silab, boshimdan qayta-qayta o'pdi. Iliq ko'z yoshlari yuzimga tomdi. Keyin sokin ovozda: "Jonim bolam, ilohim baxtli saodatli bo'l. Oltinim o'zimni. Faqat so'z ber. Dorilaringni vaqtida ichasan-a?" Ko'zlarimga termildi. Keyin shoshib bir narsa esiga tushgandek: "Jihon bolam, og'ir ko'tarib qo'yma. Kimdir xafa qilsa, eng birinchi doringni ichib, o'zingni xotirjam tutishga harakat qil. Iltimos, imkonini topsang, bir kunda bir marta menga xabar yozib qo'y. Xo'pmi?" deb o'zlarining ham, mening ham ko'z yoshlarimni sidirdi. Keyin o'zini darrov qo'liga olib: "Dilfuz, sen ketsang menga kim choy damlab berarkan-a?" dedi. Men esa hiqillab, battar onamni pinjiga kirib, "Jasur" dedim. Tibbiy ko'rikdan o'tganimizda u kardiolog xonasida uzoq qolib ketdi. Eshikdan o'ychan chiqdi-yu, meni ko'rib darrov yuziga qo'noq tus berib, "Xo'sh, buyursinlar, endi qayerga boramiz?" dedi. O'sha kuni Toshkentga ketdik. Metroga tushib, panoramaga bordik. Tashqariga chiqsak shom bo'lib qolibdi. Vaqt qanday o'tganini ham sezmay qolibman. Otam 5 marta, onam 8 marta qo'ng'iroq qilishibdi. Yaxshiyam to'yimiz qishning ilk oylariga to'g'ri keldi. Men yozga nisbatan qishda o'zimni sal yaxshiroq his qilaman. Bugun birinchi qor yoqqan. Hamma yoq oppoq qorga burkangan. Mashinalar signali, karnay-surnay sadosi-yu, kuyov jo'ralarning qiyqirig'i ovozlari mahallani to'ldirgan bir pallada bir umr orzu qilganim, oppoq libosimda uni qo'lidan tutib, quvonchli kunlarim, shodligu erkaliklarim guvohi bo'lgan ota uyim ostonasida turibman. Otam bag'riga bosib, peshonamdan ohista o'pdi. Uzoq duodan so'ng unga yuzlanib: "Bolam, qizim sizga omonat. Ikkingizni Allohga topshirdim." Oxirgi jumlalarni aytayotganda yelkalari silkindi.
Ko'zimni ochib o'rnimdan erinibgina turdim. Soatni uyg'otgichini o'chirdim. Deraza oldiga borib sekin pardani tortsam, ajib bir yorug'lik taralib, qor yog'moqda. Yerlar oppoq qorga burkangan. Yashasin! Allohim o'zingga shukr. Qanday yaxshi. Hovli supurmayman. Xursandchiligimdan yana o'rnimga cho'zilgim keldi, lekin ilojim yo'q. Kelin bo'lganimga bir hafta bo'lgan bo'lsa, ushbu xonadonning qonun-qoidalariga asta-sekin o'rganib, ko'nikib borishimga to'g'ri kelyapti. Yanlardan kelgan kunim xolajon va ammajonlar, qaynopalarimga choy quyib salom qildim. Kichkintoylarga dastro'molchalar ulashdim. Hammani kuzatib, birdan nima qilishimni bilmay ikkilanib turdim. Boya choy damlayotib, pechka ustida turgan chovg'imlarga ko'zim tushib turganda. Judayam qop-qora bo'lib ketgan ekan. Shularni yuvaman deb hovliga olib chiqib, bir chekkaga o'tirdim. Uyda oyim har xil idish yuvish kukunlardan olib kelib qo'yardi. Mabodo tugab qolsa, o'choqdagi kuldan olib ishqar edik. Yaltirab chiqadi. O'choqdan xokkondozda kul olib keldim. Yonimga chelakda suv hamda suv quyish uchun chelak ichiga cho'mich solib olib keldim. Yaltiroq kiyimim xalaqit bersa ham etaklarini yig'ishtirib, zo'r berib chovgimlarni ishqaladim. Mana, hammasi bir sidra ishqalab chiqildi. Endi toza suv bilan chayib olsam bepinoyi bo'ladi. Ammo qo'lim kul aralash qop-qora. Uzuklarimni aytmasa ham bo'ladi. Shu ahvolda cho'michning bandini ushlasam bo'lmas. Uni ustiga zinada turgan qaynisinglim men tomonga qarab-qarab qo'yyapti. Bir zum ikkilanib turdim-da, jilmayib qaynisinglimga qarab, "Ahilolaxon, iltimos, shu suvdan qo'limga quyib yuborolmaysizmi?" dedim. U sekin asta menga yaqinlashdi. Yana jilmayib qo'llarimni tutdim. Shu payt kutilmaganda ko'zlarimga qattiq qarab, "Yana nima qilay? O'zingizga boshqa malay toping", dedi-yu burilib ketdi. To'g'risi dovdirab qoldim. Atrofimga qaradim, hech kim yo'q ekan. Qora kuya yuqi qo'llarim bilan ko'z yoshimni sidirib, chelakni bir burchidan suv oqizib tezda qo'llarimni, so'ngra chovgimni chaydim. Suv muzdek, ammo shu muzdek suv ham titrog'imni bosmasdi. Shundan buyon qaynisinglimdan cho'chib turaman. O'zi men tabiatdan qo'rqoqman. Ko'chada kimdir qattiq ovozda baqirsa ham yuragim tez urib ketadi. Maktabda ham o'qituvchilar boshqa bolalarni urishsa, meni titrog'im bosilmasdi. Hovli juda ham katta ekan. Har kuni soat 5 da turmasam, supurib ulgurmayman. Hozir xira chiroq nurida o'ynoqlab yog'ayotgan qorga qarab turibman-u, hovli supurmaslikdan shodman. Inson uchun ba'zan juda oddiy narsalar ham quvonch baxsh etishga qodir ekan. Ikkinchi qism tugadi. Tinglaganingiz uchun rahmat. Ketgim kelmayapti. Muallif Mahbuba Bahodir qizi. 3-qism. Uydagilarni juda ham sog'indim. Bir haftadan oshdi ko'rmaganimga. Kecha otam tushimga kiribdi. Qorong'ulikdan meni qidirib topolmasmish. Faqat bir-birimizni ovozimizni eshitar emishmiz. Qaynotam biroz qattiq qo'l, qovog'i soliq odam ekan. O'zi ismlar ma'nolari kitobida o'qigan edim. Abbos qovog'i soliq, jahldor degan ma'nolarni anglatar ekan. Dadam ismlar taqdirga dohil qiladi derdilar. Ovqat mahali bir og'iz ham gaplashmay ovqatlanamiz. So'ng dadajon o'z xonalariga, Hilola o'zini xonasiga kirib ketadi. O'choq boshiga borib idish yuvishim kerak. Har doim ovqatni so'zib bo'lgach, darrov qozonni chayib, yarim chelak suv quyib qo'yaman. Idish tovoq yuvishimga issiqqina suv tayyor. Lekin bitta muammo bor. O'choq boshiga bir o'zim borishga qo'rqaman. Bir safar ular turmush o'rtog'imni boshqalarga o'xshab aka deb chaqira olmadim hech. Yonimda idish yuvib olgunimcha qarab turgandi. Ichkaridan dadajonni "Sayfa" degan zardali ovozi eshitildi. O'zi ham o'qdek uchib kirib ketdilar. Shu bilan qaytib chiqmadilar. Shu ulardan iltimos qilishga jur'at qila olmayman. Ammo qorong'u o'choq boshda doim nimadir shitir-shitir qilgandek bo'ladi. Yuragim tovonimga tushgandek qo'rqib idishlarimni yuvib olaman. Borgan sari ota uyimni sog'inaman, lekin bu uyda men uchun bitta quvonch.
Har oqshom paltosining cho'ntagida menga shokolad ko'tarib keladigan aziz insonim bor. Kelishlari bilan oshpazlar kiyadigan, yog' hidi anqib turadigan xalatlarni qaynoq suvda yuvib, mehr bilan dazmol qilaman. Ular ishda bo'lsalar ham har kuni albatta sog'lig'imni so'rab xabar yozib qo'yadilar. Kelgan zahotda ham birinchi navbatda sog'lig'imni so'rab, dorilarimni vaqtida ichishimni tayinlaydilar. Ba'zan ota-onamni sog'inganimni aytib, ko'z yoshi qilib olaman. Sochlarimni silab, sabr qilib tur, birga borib ko'rib kelamiz deb yupatadilar. Ayni qish bo'lgani uchunmi yoki o'tin ko'mirni iqtisod qilibmi, dadajon ichkarida pechkada ovqat qilishimni aytdi. Hozir ham tushlikka ovqat qilayotib, pechkani tepasiga keldim. Yuzimga issiq urib yuragim o'ynab ketaverdi. Bir amallab suyuq ovqat soldim. Tezgina xonamga kirib, tilimni tagiga dori tashladim. Shu payt mashinani tanish signali eshitildi. Quloqlarimga ishonmayman. Otajonimning mashinasini ovozi. Darvoza xonaga otildim. Ha, adashmabman. Eshikdan avval otajonim, keyin onajonim, ortlaridan Jasur kirib keldi. Yo'lakda mashina signalini eshitib, dadajon ham chiqib turgan ekanlar. Otam qudasi bilan qulochini yozib ko'rishdi. Men onamni bag'riga singib ketdim. So'ng otam bilan ko'rishayotib o'zimni bosa olmay, o'pkam to'lib yig'lab yubordim. Dadam xijolat bo'lib, "Onam, bo'ldi, onam." Gap og'zida qoldi. Qaynotam o'zining doimiy zardali ohangda menga qarab dedi: "Bu nima hunar?" Keyin ularni uyga chorladi. Otam kirishga unamadi. "Akajon, shoshib turibmiz. Shu tomonlarga yo'limiz tushib, bir kirib o'tay degandik." Shoshib mashina bagajidan sar xil mevalar, men qishi bilan kompot qilib ichadigan o'rik turshaklarni tushirdi. Keyin mashinaning old o'rindig'idan sirli chelakni olib, "Mana bu zarkiyatni qatig'i" deb jilmayib qaynotamga uzatdi. Dadajon qo'lini cho'zmadi. Otam bechora sekingina yo'lakni bir burchagiga qo'ydi. "Dadajon, uyda hamma narsa bor, kerakmasdi" deb menga qattiq tikildi. Otam esa kalovlanib darrov ketishga chog'landi. Aftidan biroz o'tirib ketishmoqchi edi shekilli, Jasur onamga norozi ohangda nimalardir dedi. Xayrlashib onam qattiq bag'riga bosdi, biroq hech narsa demadi. Otajonim esa peshonamdan o'pib asta: "Allohimga topshirdim. O'zingni ehtiyot qil" dedi. Ular ketgach, abgorgina bo'lib chelak ko'tarib turgan otam, qunishibgina turgan onam ko'z oldimga kelib, yo'lakda turgan ko'yi ko'z yoshimni to'xtata olmadim. Hovlidagi qorni g'arch-g'urch bosib uyga kirar ekanman, tezroq bahor kelishini, bu qorlarni tezroq erib bitishini istadim. Bu xonadonga kelganimga bor yo'g'i bir oy bo'ldi. Ammo dashnom eshitaverib, xijolatdan yerga kirgudek bo'laman. Shu sababdan oxirgi paytlarda o'zimni ancha noxush his qilyapman. Yoki men kelinlik davrini tamomila boshqacha tasavvur qilganim uchun hamma narsani ko'nglimga og'ir oldimmikan? Shunday deb o'ylab qolaman ba'zan. Har bir ishimdan kamchilik topadigan qaynisinglim, xayriyat, qishki ta'tili tugab shaharga o'qishga ketdi. Turmush o'rtog'im ishdan kech keladi. Ishi og'ir shekilli, biroz gaplashib o'tiramizmi deb o'ylayman-u, ko'zlari yumilib ketayotganini ko'rib jim bo'laman. Kecha e'tibor berib qarasam, bilaklarida kuygan izlar, tik oyoqda ishlagandan shekilli oyoqlari qadoq bo'lib ketgan. Ularga ham oson emas. Bu oilada yagona boquvchi. Qaynotam ancha yil avval boshlig'i bilan kelishmovchilik sababmi ishdan bo'shagan ekan. Qaynisinglim xususiy oliygohda to'lov kontrakt asosida o'qir ekan. Katta qaynopamni uyida turgani uchun har kelganida oziq-ovqat qilib berishar ekan. Derazani qattiq taqillashidan yuragim besaromjon bo'lib uyg'ondim. Tush payti pechkaga o'tin solaman deb kirib uxlab qolibman. Deraza avvalgidan ham qattiq taqillar, unga sari oyoq qo'lim baravar titrardi. Yelkamga sirg'alib tushgan ro'molimni shoshib o'radim-u, yugurib chiqsam qaynotam g'azab bilan tikilib turibdi. "Siz o'zi uyqudan bosh ko'tarasizmi?" dedi ovozini baralla qo'yib. Qo'rqsam gapira olmay qolaman. Nigohim yer chizdi. "Chiqing tashqariga, ko'mir tushirdik. Shuni kech tushguncha tashib olishimiz kerak. Qorong'u tushsa tonggacha bir yumaloq ham qo'ymay tashmalab ketishadi." "Nima ko'p, o'g'ri ko'p.
deb og'ilxona tomonga o'tdi. Men ham ergashdim. Hayhotday og'ilxona bo'm-bo'sh. Avvallari qator-qator mol bo'ylanganmi, baland-baland betondan quyilgan oxirlar bor. Shu og'ilxona eshigini tagiga tushirishibdi ko'mirni. Qaynotamni qo'lida soplari uzun lopatka. Menga tandirni tagidan 2 ta chelak olib kelishimni aytib, lopatkani tikka qilib sopiga suyanib turibdi. 2 ta chelakni to'ldirib ko'mir soldi, so'ng "Xo, tezakxonani burchagiga olib borib to'kasiz", dedi qo'li bilan ishora qilib. Bitta chelakni ba'zur ko'tarib, ko'rsatilgan tomonga ketayotsam ortimdan "Hey, ko'taring mana buni ham. Bunaqada o'lganda bo'lamizmi?" dedi. Qo'l ko'mir emasmi? Chelakni bittasini o'zini zo'rg'a ko'targandim. Dadajonning gapidan keyin qo'rqibsa ikkinchi chelakni ham bandidan ushladim. Bir amallab ko'tarib ketyapman-u, oyog'im chalishib ketadi. Nihoyat tezakxona eshigiga yetdim. Chelaklarni burchakka ag'dardim. Ko'mir ko'targanda sezmagan edim. Ularni to'kishim bilan yuragim urishi tezlashib ketdi. Borsam, qaynotam xunob bo'lib turgan ekan. "Nima, xiyobonda yuribsizmi? Sayrga chiqqan odamdek bemalol. Tezroq harakat qiling." Shu 2 og'iz gapni gapirib bo'lguncha 2 ta chelagam to'ldi. Bor kuchimni to'plab ko'tarib ketyapman-u, ko'nglim ozib, boshim aylandi. 3-marta borib kelishimda oyog'imda kuch qolmadi. Nafasim tiqilib quruqlikda qolgan baliqdek kappa nafas olaman. Ko'zimni ochsam, o'zimni xonamdaman. Tepamda hamshira. Uni yonida ko'zlarimga javdirab xo'jayinim turibdi. Og'zim taxir. "Suv", dedim ba'zur. Qishloq hamshirasi yoshgina ekan. Ko'zimni ochganimni ko'rib dovdirab qoldi. Darrov tinchlantiruvchi tomchi dori ichirdi. Qiz judayam chiroyli ekan. Harakatlari ham chaqqon. Unga havas bilan tikildim. Bir ho'plam yana suv ichdim. Ko'ksimda qafasdagi qushdek yuragim potirlaydi. Shu kuni xo'jayinim avval ovqat qildi, so'ng yarim kechagacha ko'mir tashidi. Keyin meni ko'nglimni ko'taraman deb hazil-huzul qilib o'tirdi. Issiq choy damlab shokolad tutqazdi. Ertalab ishga ketayotgan edilar, turib kuzata olmadim ham. Hovlidan qaynotamni zardali ovozi eshitildi. "Sen bolaga 1000 marta aytdim, surishtir deb. Buning sog' emas. Endi umring shunga xizmat qilish bilan o'tadi. Galvars." Gaplarni oxirigacha eshitishga sabrim yetmadi. Quloqlarimni qo'llarim bilan mahkam berkitdim. Ayni paytda ko'zlarimda shashqator yoshim bilan faqat bir narsani istayapman. Qani endi mo'jiza ro'y bersa-yu, men ham hamma kelinchaklardek yugurib yelib xizmat qilib charchamasam. Ertalabdan xush kayfiyatda uyg'ondim. Kechki uyga borib kelishim uchun dadajondan ruxsat tegdi. Kelin bo'lib kelganimga 3 oy bo'lgan bo'lsa, 3-marta borishim. Qanday yaxshi. Onajonimni bag'riga bosh qo'yib, barcha dilxiraliklarni unutaman. Otajonim yonimda bo'lsa, dardlarim ham unut bo'lib, tetiklashib kelaman. Oxirgi paytlarda erta bahor havosi ta'sir qilibmi, ancha mazam bo'lmadi. Faqat bir narsaga ajablandim. Qaynota mashinada o'zim eltib qo'yaman dedilar. Menimcha meni yo'lda qiynalmasin deb o'ylaganlar. Zarkentga yaqinlashgan sari havoni musaffalligini his etaman. Mashina oynasini ochib, yoqimli havodan to'yib simiraman. Tanish ko'chamizga burildik. Kutganimdek jasur eshik tagiga chiqib, yo'l qarab o'tiribdi. Opa-uka quchoqlashib ko'rishdik. Dadam qudam bilan ko'rishay deb yugurib chiqqan ekan. Qaynotam shoshib turibdi shekilli, mashina gaziga zo'r berib ketib qoldi. O'ylab qoldim. Kecha bekorga xabar beribmanmi? Otam bechora meni kelishimni eshitib, bir dunyo bozorlik qilib kelibdi. Qo'raga o't yoqib, kabob siqilayotgan ekan. Onam patir yopibdi. Mehribonlarim biri olib, biri qo'yib faqat sog'lig'imni surishtiradi. Orada otam doktorim Hamid akaga telefon qildi. Ovoz kuchaytirgichdan doktorning ovozini men ham eshitib, ba'zi savollarga javob berib turibman. Doktor doimgidek bosiq ovozda ko'proq toza havoda sayr qilish kerak. Dilfuzadagi ba'zan hushdan ketish holati miyaga kislorod yetib bormaslik bilan bog'liq. Tushgan joyi shahar emasmi? Dedi. Dadam, yo'q, o'zimizni tuman markazi. Juda zarkenchalik bo'lmasa ham tog'li joy, dedi. Keyin Hamid aka yana bir ikki ko'rsatmalar berib,
Dorilarim dozasiga ozgina o'zgartirish kiritdi. Menga sog'lik salomatlik tilab, dadam bilan xayrlashayotib bir narsa hissiga tushdi shekilli. To'xta, mabodo yangilik yo'qmi? Homiladorlikning dastlabki oylarida ham shunday simptomlar kuzatiladi, deb javob kutib turibdi. Dovdirab qoldim. Dadam negadir menga emas, oyimga tikildi. Oyim menga. Uyatdan yuzim misdek qizib, yelka qisib yer chizdim. Dadam telefonda gaplashgancha nari ketdi. Otamni ko'ziga ko'rinishdan istihola qilib, o'zimni xonamga kirdim. To'g'risi, oxirgi paytlarda shu haqida ko'p o'ylayotgandim. Nahotki Holidan onamning otamga, dadasi, tezgina ishxonaga o'tib kelaman, degan xitobini eshitdim. Otam esa javoban, tinchlikmi? Kimgadir dori kerak bo'lib qolibdimi? Deb so'radi. Kabob judayam mazali chiqibdi. Dadamga rahmat ayta yedik. O'zi oxirgi paytlarda Parkent so'qoq somsalari qatori kabobi ham mashhur bo'lib qoldi. Shundanmi shanba-yakshanba biz tomonlarga shahardan odamlar oqib keladi. Otam pishirgan kabob ham so'qoq kabobidan qolishmabdi. Kun bir pasda o'tib ketdi-ya. Uyga ketishga hozirlik ko'rish kerak. Xonamga kirib kiyimlarimni kiymoqchi edim. Ortimdan onam kirib keldi. Menga gaplari borligini sezib turibman. Qizim, boya doktorning gapidan keyin o'ylanib qoldim. Ishxonaga chiqib keldim. Test oldim. O'zi ertalabdan qilgan yaxshi qo'ya, ammo aniq bo'lsa chiqaveradi. Sabrim yetmadi. Onamni ovozida xavotirmi, horg'inlikmi bor edi. Men ona bo'lar ekanman. Butun vujudim bilan his qilayotgan xushbaxtlikdan yuragimni tez urishiga ham parvo qilmadim. Onam natijani ko'rib negadir dovdirab turibdi. Xabarni dadamga yetkazmoqchi shekilli tez tashqariga otildi. Men burchakdagi divanga o'tirgan ko'yi bu xush xabarni uyga borib yaqin insonim. Ularga qanday yetkazishni o'ylayapman. Qo'ng'iroq qilsammikina? Yo'q, yaxshisi borib aytaman. Ko'zlariga termulib aytaman. Xursandchiliklarni o'z ko'zim bilan ko'raman. Shom orasi yo'lga chiqdik. Bitta xalta bilan kelib, yukxona to'la narsa bilan uyga qaytyapman. Onam kuyovimga deb patir, kabob, samsa solibdi. Yana mayiz, turshak, turli quruq mevalar. Dadam mashinani o'ychan boshqarib kelyapti. Old o'rindiqqa o'tirib olgan Jasurni savollariga ham qisqa javob beradi. Yuklarimni ukam bilan otam ko'tarib darvozadan kirib keldik. Ichkarida qiyomat bo'lyapti. Qaynotam bizni ko'rmadi. Hovlini o'rtasida ota-bola tikka turibdi. Dadajon, biluvdim sog' emasligini, ahmoq, eshak. Bugun ataylab borib medkartasini ko'rdim. 3 yotda turar ekan-ku, yuragi bo'yicha. Yo'qotasan. Qanday topgan bo'lsang, shunday yo'qotasan. Dadamni ikki ko'zim endi. Beholgina yerga o'tirib qoldim. Otam tomoq qirib, "Assalomu alaykum, quda", deb ko'rishmoqqa chog'landi. Qaynotam dadamni qo'lini siltab tashladi. "O, mashinnik, nega kasal qizingni 4 muchasi sog' bolamga tiqishtirding?" Qaynotam otamga hizlanib keldi. Dadam bechora. "Qudajon", deb og'iz juftlashi hamon gapini shartta kesib, "Quda dema, bolangni olib yo'qol ko'zimdan. Aldoqchi, tavlamachi", deb baqirdi. Otajonim yig'lab yuboray deb ovozi titrab ularga qaradi. "Sayfiddin, bolam, men sizga bir emas, bir necha marta aytdim, bolamni mazasi yo'q deb, to'g'rimi? Uydagilar bilan maslahatlashdingizmi desam, ha dedingiz-ku." Kuyovini bir og'iz indamay bosh egib turishini ko'rib, qaynotamga yuzlandi. "Alloh bergan dard, yashirmayman. Ammo Xudodan umidimiz bor." Otam so'zini yakunlamasdan qaynotam, "Hoziroq olib ketasiz. Erta uyimda o'lib netib qolsa, to'loviga qolmay." Uni oxirgi jumlalardan qaltirab ketdim. Otam yig'lab yubordi. "Alloh asrasin, olib ketaman. O'lmasin bolam. O'lmasin." Otam bechora rosmana yig'ladi. Halidan buyon indamay turgan erim tilga kirdi. "Dada, men Dilfuzani yaxshi ko'raman, iltimos. Unday qilmang."
yosh boladay yalinardi. Qaynotam o'g'liga qarab, oq qilaman shuni deb umringni xazon qilsang. Bittasi menmi bir umr kasal boqqan. Erkak bo'lib nima ko'rdim? Deb bo'g'ilib baqirdi. Erim dod solib yerga cho'kkalab qoldi. Otam meni qo'limdan ushlab turg'izmoqqa chog'landi. Biroz avval qanday baxtli edim-a? Xushxabar aytmoqchi edim-ku. Cho'kkalab yig'lab o'tirgan turmush o'rtog'imga qarab rahmim keldi. Otam, "Ketdik, qizim", dedi ko'z yoshini sidirib. Ular menga yalt etib qaradi. Men ham erimni ko'ziga qarab yig'lab yubordim. Ketgim kelmayapti. Qorong'u tushganda qishloqqa kirib keldik. Zim-ziyo tunda mashinaning orqa o'rindig'ida ko'z yoshlarimni erk berib, unsiz yig'lab kelayotganimni yaxshiyam otam ko'rmadi. Baribir sezdi. Ora-orada og'ir xo'rsinib, "O'zingga shukr", deb qo'yadi. Onam bilan ko'rishayotib, endi ovozimni baralla qo'yib yig'lab yubordim. Mo'niskina meni quchoqlab, yelkalari silkindi. Tonggacha uxlamadim. Ko'zimni yumsam yerga cho'kkallab unsiz yig'layotgan erim ko'z oldimdan ketmaydi. Uydan chiqib ketayotganimizda otasidan ham istihola qilmay qarshimga keldi. Ko'zi to'la yosh bilan ko'zlarimga tikilib, "Dilfuz, meni kechir. Men va'damni bajara olmadim", deb darvozadan chiqib ketdi. Men esa tosh haykaldek bir so'z demay turaverdim. Tavba, o'sha payt hatto titroq ham bosmadi. O'z xonamga kirib, o'tgan 3 oylik kelinlik davrimda ularni qanchalik yaxshi ko'rib bog'lanib qolganimni ich-ichimdan his qildim. Har kuni shokolad bilan siylashlari, maosh olsa birinchi navbatda dorlarimni ko'tarib kelishlari, ba'zan qaynsinglimning injiqliklari hitidan oshib, men ham qovoq ossam, "Sen Hiloladan xafa bo'lma. O'zi yomon qizmas, faqat shu onam o'tib qolganlarda ayni o'smir yoshda edi. Shuning uchun hammamiz uni ko'ngliga qarab biroz erkalatib yubordikmi? Mana ko'rasan, hali chiqishib ketasizlar", deb yupatardi. O'zi muhabbat juda oddiy narsa ekanmi deb o'ylayman. Menimcha biz juda kitoblardagidek bo'lmasa ham bir-birimizni qattiq yaxshi ko'rar ekanmiz. Ko'p yig'laganim uchunmi boshim qattiq og'ridi. Havoga chiqqim keldi. Shundoq kavshandozga chiqsam, ota-onam hovlida ekan. Aftidan onam ovoz chiqarmay yig'layapti. Dadam esa yupatuvchi ohangda, "Onasi, bo'ldi. Yana qon bosiming oshib ketadi." Keyin xo'rsinib davom etdi. "Bilasanmi? Kelguncha nimani o'yladim. Allohimni har bir ishida hikmat bor. Hozir Dilfuza har doimgidan ham ko'ra e'tiborga, alohida parvarishga muhtoj. Muhimi qizingni salomatligi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Yig'laganingni ko'rib battar ezilmasin, qo'y xotin. O'zingni qo'lga ol." Dadamning gaplarini eshitib, zulmat qoplagan qalbimga bir qatim nur kirdi. Axir men yolg'iz emasman-ku. Nega seni unutdim-a? O'zimni jajjiginam. Yana bo'g'zimni yig'i kuydirdi. 3-qism tugadi. Tinglaganingiz uchun rahmat. Ketgim kelmayapti. Muallif Mahbuba Bahodir qizi. So'nggi qism. Hech bir qizni ota uyiga qaytgulik qilmasin ekan. Ota-onam boshimda parvona. Ukam ko'zimga qarab turadi. Ammo eshik taqillab qo'ni-qo'shnimi, qarindoshmi kelsa qayoqqa qochishimni bilmayman. Ayniqsa Mashhura xolani uzundan-uzun savollariga javob berishdan charchayman. Dadam doktor emasmi? Ba'zan kechasi ham odamlar yordam so'rab keladi. Butun qishloq uchun eshigimiz tun-u kun ochiq. Onamga uy ishlariga qarashgan bo'laman. Nimadir pishirmoqqa shaylanaman-u, lekin yarmida qoladi. Ko'zim yoshlanguncha o'qchib qiynalaman. Oxirgi paytlarda juda ko'p qayt qilib holsizlanib qoldim. Kecha otamni yuragini yordim shekilli. Mart oxirlab qolganiga qaramay, siyrak, onam ta'biri bilan aytganda, mushuk izi qor yog'di. Ertalabgacha hovliga chiqib qayt qildim. Hech narsa yemaganman, faqat safro qiynayapti. Tongga yaqin ko'zim ilingan ekan, otam xonamga yugurib kirdi. "Dilfuza, onam, nima bo'ldi? Yaxshimisan?" dedi peshonamni silab. Horg'ingina bosh silkidim.
Otam telefonni cho'ntagidan olib ayvonga chiqib, kimgadir telefon qilib, u tomondan betoqat javob kutib u yoqdan bu yoqqa yuradi. Allo, Hamid, yaxshimisan? Uzr, ertalabdan bezovta qildim. Menga qara. Aytuvdim-ku, Dilfuza tinmay qayd qilyapti. Hozir qarasam qon qusgan. Otam qisqa nafas olib gapira olmay qoldi. Sekin o'rnimdan turib derazadan hovliga qaradim. Ha, kecha qorong'uda payqamabman. Qor qizil tusda. O'zimni ham ko'nglim xijil bo'lib otamga quloq soldim. Ha, bir necha oydan beri tinimsiz qusadi. Narmadoks ham qildim, foyda bermadi. Nima? Kapillyar tomirlar yorilgan deysanmi? Hozir ko'raychi, bo'pti. Telefon qilaman. Dadam shoshib kelib telefonining fonarini yoqib tomog'imga qaradi. So'ng meni qattiq bag'riga bosib, ko'r. Tomog'ingdagi mayda tomirlar zo'riqib, qonsizgan ekan. Bolama, qanday ovqat yeyapsan-a? Dedi terlab ketgan peshonamni ushlab. Hech narsa yegim kelmayapti, dedim holsiz. Onam bilan qishloq vrachlik punktiga chiqdik. Ro'yxatga turish kerak ekan. Dadam orada xonasidan chiqib, holimni so'rab ko'zimga termiladi. Men esa yonida yori bilan chiqqan kelinchaklarga havas bilan qarayman. Qani endi hammasi boshqacha bo'lsa-yu, men ham ular bilan tug'iladigan farzandimiz haqida gaplashsam, shirin orzular qilsam. Mana, homiladorlikning 4-oyidaman. Ancha holdan toyib qoldim. Lekin baribir hamon eshik taqillasa, ular kirib keladigandek umid bilan boqaman. Homiladorlik shunchalik qiyin jarayonmi yoki menda og'irroq o'tyaptimi, hayronman. Mana 7-oyga ham qadam qo'ydik. Ertalab turib bir piyola suv ham icha olmayman. Allamahalgacha hovlida o'tiraman. Och qoringa ham qayd qilish mumkin ekan. Oxirgi paytlarda madorim qurib juda ozib ketdim. Rangim sap-sariq, kipriklarim ham sarg'aygan. Otam tahlil natijalarini ko'rib, jigarda o'zgarish borligini, bilirubin miqdori oshganini aytib, muolajani boshladi. Badanim suvsizlanibdi. Tomchi ukol qilyapti. Onam bechora og'zimga yoqsa zo'ra deb bolalikda yaxshi ko'radigan taomlarimni pishiradi. Keyin bir qoshiq yesam xursand bo'lib yana yeyishimga umid qiladi. Oxirgi paytlarda o'zini ham mazasi yo'q. Tinimsiz dori ichadi. Kella chiqib avgustning o'rtalari bo'lsa ham hamon havo juda issiq. Biz tomonlar tog'li hudud bo'lib shuncha bo'lsa, shaharliklar qanday chidayapti ekan. Kechasi bilan uxlay olmadim. Tongga yaqin ko'zim ilingan ekan. Mana, turgunimcha kun yorishib ketibdi. Ota-onam ishga ketganlar chog'i. Jasur ham ko'rinmaydi. Uyda hech kim yo'q. Dunyoda bekorchilikdan yomon narsa yo'q ekan. Sog'-salomat bo'lib biror yumush bilan shug'ullanish ham baxt ekan asli. Dadam ham, oyim ham doim tushlikni uyda qilishadi. Soatga qarasam 12:30 bo'libdi. Hozir kelib qolishar. Soat 2dan o'tsa ham kelishmadi. Demak, biror yoqqa ketishgandir. Muzlatkichdan kichkina sirli kastrolga evitilgan qatiqdan 2 qoshiq kosaga soldim. Atalab qoshiqni og'zimga solib oldim. Muzdek ekan. Sal ko'nglim ochilgandek bo'ldi. Tavba. Kun shom bo'ldi. Oyimdan ham, dadamdan ham darak yo'q. Jasurdan so'rasam, u ham yelka qisadi. Avval oyimga, so'ng dadamga qo'ng'iroq qildim. Javob yo'q. O'zi oxirgi paytlarda ikkisi ham 10-15 daqiqada qo'ng'iroq qilib hol-ahvolimni so'rab turishardi. Bugun biror marta ham qo'ng'iroq qilishmaganini endi payqadim. Kun xuftonga yaqinlashdi. Tiq etsa eshikka qarayman. Dadamga qo'ng'iroq qilganimda go'shakni ko'tarmayotgan edi. Endi aloqa ham o'chdi. Xavotirim oshib, yurak urishim tezlashib ketdi. Jasur bilan yetaklashib, darvozani oldiga chiqib yo'l qarab o'tiribmiz. Shu payt mashhura xola biz tomonga yaqinlashib kelayotganini ko'rib, beixtiyor ko'rishmoqqa chog'lanib o'rnimdan turdim. "Ha, nima bo'ldi? Hali ham o'ziga kelmayaptimi?" dedi boshini chayqab. Hech narsani tushunmay angrayib turganimni ko'rib labini qattiq tishladi. "Nimani aytyapsiz, xolajon? Nima gap? Tinchlikmi? Iltimos ayting." Tishim taqillab qaltiray boshladim. Qo'shni xola kalovlanib qoldi va keyin, "Boya kelin dorixonaga chiqqan edi. Gap topib keldi. Munirani qon bosimi oshib, qulab, tez yordam shaharga olib ketibdi-ku", dedi.
Oxirgi gaplari uzoqdan eshitildi. Ko'zimni ochsam shiftda qator lampochka. Vujudimdagi qizish holati yo'q. Nimadir boshqacha. Keldi. O'ziga keldi. Ayol kishini keskin ovozi eshitildi. Yaxshimisan, gapir. Ahvoling yaxshimi? Meni eshityapsanmi? Zo'rg'a boshimni qimirlatdim. Keyin birdan yodimga tushib jon holatda. Bolam, bolam. Negadir yig'ladim. Yig'lama. Qizingni biroz turib ko'rasan. Qizim, meni qizim bor. O'zingga shukr. Vujudimdagi yengillikdan uchgim kelyapti. Ajabo. Necha oy deganda birinchi marta ko'nglim aynimayapti. Hozir ota-onam kelib qolishsa kerak. Ular bobo va buvi bo'lishdi. Birinchi nabiralari. Jonlantirish bo'limidan bugun palataga olishdi. Ammo hali qizimni ko'rganim yo'q. 7 oylik tug'ilgan chaqaloqlar maxsus xonada parvarishlanar ekan. Ish qilib sog'-omon bo'lsa bo'ldi. Bir narsa ko'nglimga ozgina xotirjamlik berdi. Xonalarni yuvib yurgan yosh kattaroq ayol "Xavotir olma, qiz bola kurashuvchan bo'ladi. Qaytaga chala tug'ilgan bolalar tez o'sadi" dedi. Menga navbat joy tutqazarkan. Uni chala degan so'zi yoqmasa ham qalbimda xotirjamlik tuydim. Ancha holsizman. Issiq ovqat ichkim keldi. Shu o'y xayolimdan o'tishi bilan yoshi meni qatori juvon Odilova sizga kelishdi. Turolsangiz oynadan qarang dedi. Oyijonim kelgan dadam bilan. Albatta turaman-da. Boshim aylanib oyog'imni qo'ysam, oyog'im polga tegmayotganga o'xshaydi. Amallab temir kravatni so'ng, devorni ushlab oynaga yaqinlashdim. Hayron qoldim. Daraxtning soyasida kichik xolam turibdi. Uydagilar nega yo'q? Xolam nega ko'k ro'mol o'rab olgan? Keyin birdaniga o'sha kuni mashhura xola aytgan gap yodimga tushdi. Yuragim qinidan chiqib so'radim. Xola, oyimga nima bo'ldi, gapiring? Xolam yelkalari silkinib yig'layapti. Keyin ko'z yoshini artib, "Sabrli bo'l", dedi. Yer va osmon baravar aylandi. Ko'zimni ochsam qo'limda igna, tomchi dori quyilyapti. Jon holatda ignani sug'urdim. Bo'g'zimdan toshib kelgan yig'ini bosolmay dod soldim. Men o'ldirdim onamni. Meni dardim ado qildi. Endi qanday yashayman? Qaysi vijdon bilan? Jonim onama, ko'zimga termulib umri o'tib ketgan mehribonima. Ona bo'lib, endi qadringizni bilganimda, iziga zor qilgan jonim onam. Bir oydan oshiqroq vaqt o'tib, tug'ruqxonadan chiqdik. Ko'p yig'lasa suti qochib ketadi deganlari rost ekan. Asosan sun'iy ovqat bilan qarab berishdi chaqalog'imga. Unga Mohinur deb ism qo'ydim. Onajonim juda ko'p aytardilar. Menga Mohinur deb ism qo'ymoqchi bo'lib, bobom bilan buvimga aytishga istihola qilgan ekanlar. Keyin kap-katta qiz bo'lganimda ham Mohim deb erkalab qo'yardi. Onajonim-ey, dardlarini ichiga yutgan polvonim. Ona bo'lib farzand jismu joningizda aziz xilqat ekanini angladim. Bir kuni qizim 3 marta ketma-ket aksirsa, vahimadan o'rnimdan tura olmay qoldim. Onazorimchi, har hushimni yo'qotganimda o'lib tirilgandir. Ertalab nonushta qilsam rangimga qarab o'tiradigan, maktabdan sal kech qolsam, ishini ham tashlab sinf xonamga bosh suqadigan mehribonim. Hozir xonalarga kirib, ko'ylak ro'mollarni hidlab, ko'z yoshimni tiya olmayapman. Jasur bechora javdirab qayoqqa kirsam, orqamdan ergashadi. O'pkasi to'lib ketsa meni quchoqlab yig'laydi. Otam ham ishga erta ketib kech keladi. Kechgacha bir necha marta qo'ng'iroq qilib holimni so'raydi. Kelib ko'zlari bilan hovlidan onamni qidirgandek bo'ladi-yu, nimadir esiga tushib xonasiga shoshadi. Ba'zan ko'zlari qizarib chiqadi. Keyin Mohinurni so'raydi. Avaylab ko'tarib qo'limga qaytib beradi. Tuman markazidagi tug'ruqxona kelin bo'lib tushgan uyimni shundoq yonida. Har kuni umid qilib mana ular kelarmikin deb. Oynadan ayolni chaqirib, chaqalog'ini ko'rsatishini so'ragan otalarga havas bilan boqdim. Balki men haqimda hech narsadan xabari yo'qdir. Axir o'zim farzand kutayotganimni aytishga ham ulgurmadim-ku. Biz taraflarda qishloq joy bo'lgani uchunmi marakalar to'liq o'tkaziladi. Bugun oyimni 40. Bizning ham bugun chillamiz chiqdi.
Kecha kechqurun xolalarim, ammalarim kelib ancha yordam berishdi. Ayollarga uyni ichiga, erkaklarga hovliga joy qilishdi. Juda ko'p odam keldi. Kelganlar tarqab qarindoshlar qolganimizda tuman markazida yashaydigan katta ammam otamga qarab, "Eshitdingmi, qudang Abbos tog' ishkomdan tushib, yiqilib olamdan o'tibdi", dedi. Bir qalqib tushdim. Dadam beixtiyor pichirlab yuziga fotiha tortdi. Ammam davom etdi. O'ziyam bu yil uzumi juda bo'lgan ekan. Ketini uzmay Toshkentga sotayotgan edi. Shu yoshida teraman deb o'zi so'riga chiqqanmi, kim bilsin, dedi kichik ammam. Ajalda deb qo'shib qo'ydi boshini sarak-sarak qilib. Vaqt yuguruk. Dardlarga malham deganlaricha bor ekan. Mana, bugun onamni vafotiga ham 5 yil bo'libdi. Onajonim doim men bilan ekanini ich-ichimdan his etaman. Betob bo'lsam tushimda yo'qlab keladi. Onamni tush ko'rgan kunim anchagacha ta'sirdan chiqolmayman. Mohinurim 5 yoshga to'ldi. Hammamizni erkamiz. Ayniqsa otam yerga qo'ymay ko'tarib yuradi. Shu 5 yil mobaynida eshitgan yangiligim, qizimni otasi uylanibdi. O'sha biz ketganimizdan keyin hech qancha vaqt o'tmay, qaynotam o'g'lini uylantirgan ekan. 2 ta bolali ham bo'libdi. Tavba. Bizni hamon qonuniy ham, shar'iy ham nikohimiz bor. Uylanganiga negadir uncha ta'sirlanmadim. Ko'zdan yiroq, ko'ngildan yiroq deganlari shumikin? Aytgancha, Jasur oliygohga o'qishga kirdi. Farmatsevt bo'ladi. Onamni kasbini davom ettiradi. Unga chin dildan havas qildim. Bir kuni dadam qo'ng'iroq qilib, tezda kollejni bitirgan diplomim va boshqa hujjatlarimni olib, ishxonalarga kelishimni tayinladilar. Qishlog'imizda madaniyat saroyi qoshida juda katta kutubxona barpo etildi. Shu yerga xodimlarni ishga qabul qilishayotgan ekan. Shukr, meni ham qabul qilishdi. Mohinurni bolalar bog'chasiga joylashtirdik. Ishimni juda sevaman, chunki men har kuni faqat ziyolilar va ziyoga intiluvchilar bilan muloqot qilaman. Har bir ishda hikmat bor deganlaridek, balki o'qituvchilik kasbini egallay olmaganim ham bejiz bo'lmagandir. Axir ustozlik katta kuch va sog'liqni talab qiladi. Sog'lig'imga kelsak, har 6 oyda muntazam davolanib turaman. Oxirgi marta ko'p bora o'ylayotgan narsam, Alloh o'zi bergan jonni omonatini qachon olishini o'zigagina ayon ekan. Qaynotam o'shanda dadamga uyimda o'lib netib qolsa balosiga qolmay deganida rostdan ham o'lib qolsam kerak deb o'ylagandim. Taqdir yozig'i insonga bog'liq emas ekan. Har bir nafas olishimni hadik bilan kuzatadigan onam ham hech kim kutmaganida bizni tark etdi. Allohning irodasiga ko'nmay ilojimiz yo'q ekan. Bugun tushdan keyin kutubxonada odam siyrak edi. Bir kishi anchadan beri bir joyda turibdi. Kitob qidirib, sekin borib, "Yordam kerakmi?" dedim. Shart o'girildi. Yurak urishim tezlashib ketdi. Ular: "Ha, Dilfuza, yordaming kerak. Zarur. Meni kechir. Shuncha vaqt mobaynida yoningga kela olmadim. Otamni duoibatidan qo'rqdim. Ha, men qo'rqoqman. Lekin bir zum seni unuta olmadim. Havo yetmayapti. Lekin o'zimni qo'lga oldim. Eshitdim. 2 farzandni otasi ekansiz. Bolalaringizni yetim qilmang. Yetimlikni katta odam ko'tara olmas ekan, dedim. Qizimchi, uni xohlagan paytda ko'rib turing. Mayli. Ajratishga haqqim yo'q, lekin meni javobimni berib keting. Dilfuza, hammasini o'yladim. Hozircha ayolimga bildirmasam ham ikkingizni ta'minotingizni qilaman. Yo'q dema. Ikkalangizni boqishga qurbim yetadi. So'zlarimni bo'ldim. Rizqimizni yetkazib turibdi. Siz rizq beruvchi emassiz. Jon oluvchi ham, rizq beruvchi ham o'zi ekan. Siz adolat qila olishingizga ko'zim yetmaydi. Iltimos, endi dardlarimni unutib, hayotimda yangi sahifa ochdim. Meni tinch qo'ying. O'tgan 5 yil davomida uni bir ko'rishga mushtoq bo'lganlarim, bolam betob bo'lsa, bir suyanchiqqa zor bo'lganlarim, tushimda ko'rsam qancha hayajonlanib yo'l qaraganlarim, hammasi esimga tushib yig'lab yubordim. Ular menga qarab turdi va "Dilfuza, men bilan ketasanmi?" dedi. Men esa ko'z yoshimni artib, bor kuchimni to'plab
Ketgim kelmayapti, dedim. Tamom. O'qib berishdagi xato va kamchiliklarim uchun uzr. Tinglaganingiz va men bilan bo'lganingiz uchun rahmat.